Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, bugun Dardoq, Qo'rg'ontepa tumani, Dardoq MFdamiz. Xudo xohlasa, bu yerda teraskamiz bor. Pardalarni ilishni boshladik. Hozir ilib bo'lib, bitgan holatlarni ham video qilamiz. Xo'p, azizlar, ikkinchi videomiz, pardalarimiz tayyor. Bu tomonga o'tayla kun qattiq urardi ekan, hatto konditsioner ham dosh bermasdi ekan. Xudo xohlasa, buni yechimini qilib berdik. Bemalol endi mana konditsioner нормальный sovutadi, xudo xohlasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Andijon viloyati bo'ylab, xudo xohlasa, полный xizmatlardamiz. Eshiklariga plise, dizaynga o'zinglar baho berib qo'yasizlar. Doniyorbek xizmatinglarda aloqaga chiqarasizlar.